Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar Amirxon Games kanalidasizlar. Bugun biz FC Mobile o'yindamiz. Hozir shunaqangi жесткий komanda bilan o'ynadim. Hozir ko'rsataman qanaqa жесткий komanda. Ko'rayotganinglardek, botman чистый. Hammada botli bo'lib turadi. Ko'p o'ynamayman anchadan beri. Biza ko'proq Asalxon bilan hozir Minecraft o'ynayapmiz, chunki sizlarga Minecraft yomon yoqyapti. Man ko'rdim. Kanalimda вообще ko'p просмотр lar bo'lyapti. O'shanga Minecraft temasini ko'proq olishga harakat qilyapmiz. Agar yana videolar xohlasanglar, Asalxon Games bilan videolar olamiz. Что-то manda qotyapti. Mundoq qilib yuboramiz. Internetni yoqib, bo'lmasam ishlab ketadi. Shunaqa qilsa, mana ko'rganinglardek. Sizlarga бесплатный лайфхак. Kimdir FC Mobile o'ynasa. Mana. Kiramiz bu yoqqa. Главная игра. Mana bu komandani ko'rsanglar bo'ladi. Mana shu komanda bilan hozir zo'rg'a bir qildim, hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Bu bizani liga, buni ichida Asalxon ham bor. Mana Asalxon. Bu ikkita o'rtoqlarim. Asalxon состав i 122, maniki 121. Mana o'sha match boshladik. Kimga qiziq bo'lsa, layk bilan подписка ni ayamanglar, do'stlar. Man yomon harakat qildim, yutgani yutdim. O'zinglarga ishonsanglar bo'ldi. Boshqa hech nima so'ralmaydi, поэтому. Sal balandroq qilamiz. Состав ni ko'rdinglar. Hozir mana to'g'irlab olamiz. Так, 2 emas, 1 qilamiz. 3 mana, 3 qilamiz. Подождите. O qizil kiyimda manman, ko'k kiyimda mana shu o'yinchi. Вообще qiyin bo'ldi, вообще kuchli. Hozir mana 10-minutgacha o'zim o'ynadim. Keyin 10 minut 10 minutgacha anaqa qildim, o'ynolmadim. O'shanga уже u yerda man o'ynamayapman уже. Bu yerda man уже o'ynamayman. Agar FC Mobile o'ynaydigan bo'lsanglar, обязательно состав larni o'ynatishinglar. Sal baland. Mani ovozim sal eshitilyapti, поэтому уже ko'rganimdan bu yerda o'ynamayapman. Mana уже bu yerga keldim man, o'zim o'ynayapman. Mana endi keldim mana. Hozir Due'ga pas beraman. Due o'g'ilga. Угловой. Hozir o'g'ilga pas beraman. Sizlar mani ko'k bo'lsanglar, man qizilman lekin. Pasaytiramiz. Pulisic, Owen Due'ga pas beradi. Due. Temir ortuvdi. Shu bilan birinchi taym tugadi. Ikkinchi taym boshlanadi. Ikkinchi taymda bitta eng yaxshi защитник gol urdi. Biri yo'q ham. Ko'rganinglarda, lekin sostav вообще kuchli edi. Ko'rganinglarda 117talar вообще ko'p edi. Adashmasam shunda угловой bo'lardi. Qaranglar ham o'ynashini. Man o'zimni gol qo'yganimga yaxshi o'ynadim. Yaqin chiqib ketdi. Jahli ko'rsatgani bitta ataka qo'yib berdim. Ketdi Pulisic. Hozir uklavoy. Buni Kurtuva вообще zo'r seyf qildi. Men ham chapga chalib beraman va o'sha gol. Saliba. Golni ko'rdinglarmi? Bunda o'tkazib yubordim. Bo'lmasam sopernikni eski travma qolardi o'shanga. Mana golni ko'rdinglar. Oldin Saliba вообще kuchli emas edi. Hozir вообще kuchli bo'lib ketdi. Har bitta Asalxonni sostaviga Emrilarni ham bemalol to'xtata oladi. Asalxon bilan birga o'ynaymiz hozir. Oldin ko'p yutqizardim Asalxon bilan. Men o'ynamasdim, faqat yutqizardim. Hozir pobedalar ham bo'ladi. Hammamiz наедине o'ynaymiz. Bir payt Asalxon yutadi, bir payt men yutaman. Shunaqa. Men Pulisicni bugungi giroy deb hisoblayman. Saliba bilan, chunki Pulisic yo'g'on yugurdi. Mana shunaqa o'yin bo'ldi. Saliba legendarniy gol urdi. Do'stlar, yana qanaqa o'yin o'ynashimni xohlasanglar, kommentariyaga yozinglar обязательно. Agar sizlar kommentariyaga yozmasanglar, men bilmayman, hozir nima o'yinlar bor, nima yaxshi o'yinlar bor. O'shanga sizlarni normalniy sovetinglarni so'ramoqchiman. O'shanga давайте bitta sizlar uchun pak ochamiz. Pak. Agar sizlar bilan hozir bitta 119 yoki bitta 120 tushib qolsa, bilmayman. Qani 3 ta Bismillahirrohmanirrohim deb bitta qo'yamiz. Men ko'zimni yumdim. Bilmayman. Ketdi. 1 2 3 ko'zimni ochdim. Vay. Ishpalo. Ikkita qopda taslim bo'lmaymiz, ikkita ochamiz yana. Sizlar uchun men o'zi samotetimni yo'qotgandim. Faqat sizlar uchun ochaman. Hech kimga ochtirmayotgandim. Faqat sizlar uchun ochaman. Yana bitta. Keyin faqat samotvetimni yig'aman. Chunki Totsda man sizga совет beraman, Totsda кумир lar paydo bo'ladi. Mana bunaqa, mana shunaqa кумир lar paydo bo'ladi. Menga hozir bunaqa kartochkalar yoqmagani uchun menga yoqmadi. O'shanga bitta qoldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'zimni yumdim, ko'zimni yumdim. Bismillahirrohmanirrohim. Подсказка beringlar menga. Да, ko'zimni ochaman. Bir, ikki, uch. 117 kofe. Так, сводка sini ko'raylikchi. Agar yaxshi bo'lsa, Chexim, легендарный Chexim ketadi, lekin man ketishini umuman xohlamayapman. Так, сводка ko'ramiz. Tamam. В воздухе. Buyam вообще zo'r, сводка sini qaranglar, do'stlar. Voy. Endi легендарный Cheximni ko'ringlar. Maza qilinglar video. Mana o'sha легендарный Chex. Вообще kuchli вратарь bo'lib ketdi hozir bu. Bilmayman, qanaqasiga energiya berdimi, bilmayman nima bo'lyapti, lekin вообще четкий seyflar qilyapti. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bilan подписка, sizlar bilan Amirxon Games. Hammaga xayr, do'stlar. Обязательно kommentariyaga nima o'yin o'ynashimni yozib ketinglar. Hammaga xayr, do'stlar.